Allohni ko'p zikr qiluvchi erkaklar va Allohni ko'p zikr qiluvchi ayollar uchun Alloh mag'firat va ulug' mukofot jannat tayyorlab qo'ygan. Nech pul ketadi zikr qilishlik uchun? Qancha vaqt ketadi zikr qilishlik uchun? Просто esdan chiqarmang. Qiyomat qachon qoyim bo'ladi? Yer yuzida Alloh taoloni zikrini qiladigan odam qolmaganda, odam bolasi uchun yer yuzi harom bo'ladi. Shunda Alloh taolo amr qiladi, qiyomat qoyim boshlanadi. Rasululloh aytdilar: "Qola la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah." Tiling Allohning zikrida to'xtamasin. Tiling Allohning zikri bilan namlanib tursin. Ular iymon keltirgan, qalblari Allohni zikr qilish, eslash bilan orom oladigan kimsalardir. Ogoh bo'lingizkim, Allohni zikr qilish bilan qalblar orom oladi. Zikr Alloh subhanahu va taoloning roziligi. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni o'zi yaxshi ko'rgan zokir bandalardan qilishligini so'raymiz. Allohni ko'p zikr qiluvchi erkaklar va Allohni ko'p zikr qiluvchi ayollar uchun Alloh mag'firat va ulug' mukofot jannat tayyorlab qo'ygan.